O'sha sharmandagarchilikdan keyin shu yerga ko'chib kelib olishgan. Keyin onasi shu ota hovlisida o'zini osib qo'ygan ekan. Sevgiga ishonasizmi? Bitta gap etsam ishonmaysiz. Ish qilib sizga o'xshamasa bo'ldi. Yig'ishtir mayda gapingni. Mayli, rahmat Zaynab. Ay, qo'ysangiz-chu, har doim qilib yurgan ishimiz-u. Jiyanim ham yo'qolib qolganda 2 kunda topiluvdi. Uydagilarimni katta qarzi bor. Klubda emas, uyda. Madi, мороженое yegani bormaymizmi? Madi? Madi? Bahonada aylanib kelardi-u. Men bilaman qattaligini. Qatta? O'tir mashinaga. Olma beraymi? Mazangiz yaxshimi? O'lasan sen! U bilan uchrashganingda u yoq bu yoqda ushlaganmisan? Yo'q, yo'q. Qattan topaman?